toshkentning yunusobod tumanidan o'tuvchi amir temur shoh ko'chasida yigirma beshinchi mayga o'tar kechasi ro'y bergan voqea haqida facebook tarmog'idagi водитель ташкента guruhi a'zolari ham yozishmoqda bu xabarlarda to'qqizinchi sinf o'quvchisi boshqargan mashina ikki militsionerni urib yuborgani va ikkalasi ham voqea joyida halok bo'lgani aytiladi sayyod nuqta kom nashri ham ikki militsiya xodimi nobud bo'lganini yozdi mazkur voqea haqida bergan xolasida nashr bergan xabarda ham avariyaga sababchi bo'lgan mashinani to'qqizinchi sinf o'quvchilari boshqargani aytiladi ozodlikning toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidagi manbasi yigirma beshinchi may kuni tungi soat nol ikkiyu qirq atrofida shunday hodisa ro'y berganini lekin bir kishi halok bo'lganini bildirdi yigirma beshinchi mayga o'tar kechasi amir temur shoh ko'chasining o'zbekiston milliy banki binosiga yaqin qismida avariya ro'y berdi bankda xizmat olib borayotgan qo'riqlash bo'limi xodimlarini tekshirgani borgan yigitlardan biri nobud bo'ldi ular matizda bo'lishgan qaytib chiqib endi mashinaga o'tirayotgan paytda nexia kelib orqasidan urgan qirq to'rt yoshli kapitan kasalxonaga ketayotganida jon bergan ikkinchisi jarohatlar bilan kasalxonaga olib borilgan birinchi yordam ko'rsatilib bosh miya chayqalishi tashxisi bilan javob berib yuborildi ozodlik iltimosiga ko'ra voqea tafsilotlarini o'rgangan toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidagi manba ham avariyaga sababchi bo'lgan nexia haydovchisi voyaga yetmagan bola bo'lganini tasdiqladi o'n besh yoshli bola bo'lgan yonida yana bir o'rtog'i bo'lgan u bergan ko'rsatmaga ko'ra mashinani yuvish bahonasida uydan olib chiqqan avariyaga sabab bo'lgan vaziyat haqidagi savolga yo'limdan boshqa mashina chiqib qoldi o'shandan olib qochaman deb bu mashinaga urildim deya javob bergan bu bolalar mast holatda bo'lmagan deydi boshqarma vakili uning aytishicha hodisa yuzasidan tekshiruv olib borilmoqda va avariyaga ko'cha poygasi sabab bo'lganmi yo'qmi hozircha aniq aytish qiyin lekin halokat ro'y bergan vaqt kechasi soat uchlar atrofida bo'lgani uchun buni ehtimoldan soqit qilib bo'lmaydi deydi u facebook tarmog'idagi водители ташкента guruhi a'zolariga ko'ra toshkent ko'chalari tunda avtopoyga maydoniga aylanishi odatiy holdir bir narsani aytishim mumkin bu stret dastidan faqat ahmoqona avariyalar sodir bo'ladi xolos nekiyasiga maxsus turbina va rangli disklarni o'rnatib olib o'zlarini xuddi sport mashinada deb o'ylashadi natijada bu baxtsizlik bilan tugaydi bunday poygalar bo'lib turadi bu hozir trendga aylangan shaharning ko'p joylarida poyga bo'ladi ko'pincha kutilmaganda svetoforda turgan paytda ham boshlanib ketishi mumkin shaharda qoni qizigan yigitlar ko'p yonida tunlari poyga bo'ladi lekin yaxshisi shahar ichida poyga qilmagan yaxshi o'zingku mayli boshqa odamlarni o'ldirishing mumkin xudo ko'rsatmasin deb yozadi internetdagi avtoklub zaz uzbekistan guruhi ishtirokchilaridan biri ma'lum bo'lishicha toshkent viloyatining piskent tumanida yarim rasmiy avtopo'ygalar o'tkaziladi avtomobil havaskorlariga doir internet guruhlari turli ko'ngilsiz voqealar oldini olish uchun piskentdagi avtopoygada qatnashishni maslahat bermoqda